Olsangiz, bersangiz. Bering ashunga. Bor baraka, sotildi. Aka, qalay? Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugungi xudo xolasa o'zgacha video bo'ladi. Kanallarida yangimiz qo'llab-quvvatlab podpishkani yorib tursalar ham bo'g'oz bo'ladi. Arashanidan ham, oddiy hisorlardan ham xudo xolasa turidan bor. 7 million so'mdan 4 million 200 ming so'mga qo'yib bor. Bir boshda ma'lumotlarni beramiz. Qo'llab-quvvatlab podpishkani yorib, bittadan like bosib, kommentga ismim Boburjon, kanalda yangiman. Boburjon otangga rahmat. Narxlari arzon bo'lsa kommentni yorib, Boburjon otangga rahmat. Gaziga bosib, qo'llab-quvvatlab podpishkani yorib tursa, videolarimizni boshlayveramiz. Mana bismillah. Xudo xolasa, Boburxon aka, hammasi qani? faqat bo'g'oz sovliq bizda. Qo'chqor umuman yo'q. Hammasi bo'g'oz Ha, o'zi bu sog'liq. YouTube'ingizda ham endi meni o'zimda ham juda ko'pchilik obunachilar ko'rib turishadi. Ha, Faqat bo'g'oz sovliq sotadi. arzonchi, optimchi Boburjon. Xuddi shunday. Bayda soni nechta dedik? 2 4 6 8. Ular Ha. O'tib Sonlar. sonini sanab beraman. bo'ldi. 2 4 6 8 13 ta. 13 ta 13 ta sonlar. bo'g'oz sovliq. Sonlari 13 ta. Ha. Endi Ana, biz bunda tashqariga chiqarib video qilinmaydi. Nimaga? Biznikida faqat qo'rada. Qo'ra, qo'ra ham. Obunachilar o'zlari taniganlari bilishadi. Qo'rada chiqaramiz. Inshaalloh qo'ramiz ham unaqa kichkina emas, katta, bemalol tashqaridan katta desa ham bo'laveradi aslida. Xuddi shunday. Hurmatli obunachilar mana. Endi Mana qarang. videoni Haqiqat. boshida yana bitta obunachilarga gapimiz. Bizni qo'ramizda, meni qo'ramda, shaxsan meni qo'ramda onlayn savdo qilinmaydi. Qo'yni ko'z bilan ko'rib, qo'y yoqsa keyin olishadi. Keyin. Dastlabkilar O'zbekiston bo'ylab mutlaqo bepul aytilgan narxda bir donasiga ham tanlab olishga ham optimga ham narx bir xil bo'ladi. Umuman o'zgarib qolmaydi. Hozir narxlarni yoritamiz. Bittaga ham hammasini ham narxi bir xil. Bir xil. Onlayn savdoga kelishadi, ko'rib, yoqqanini olishadi, yoqmagani qoladi. Dastlabkisi O'zbekiston bo'ylab mutlaqo bepul bo'ladi. Voy mashalloh. Endi ma'lumotni beraverasiz. Narxlarni ham sindirasiz Xudo inshaalloh. xohlasa narxini ham Albatta. sindiramiz. Ana terilib qoldi Mana o'zi. mana qarang. Dumbalari ham o'ta chiroyli. Dumba ekan haqiqiy mana uni. Bitta bitta o'tkazamiz, qarang. Qarang. Bismillah. Bismillah. Mana uni qarang. O'ta yoshlari qanaqa bo'ladi endi? Hammasi tuqqan qo'ylar bular. Hammasi bittadan tuqqan qo'y. tuqqan, ikkitadan tuqqan. Bittadan To'rt tuqqan. tish, olti tish. 4 tish, 6 tish. Qani ashlarni Bitta bir bitta yoshini yoshini ham bir ko'rib qolamiz birortasini. Voh, voh, mashalloh mana. Hammasi sog'lom yeb ichishlariga garantiya. Sog'lig'i yeb ichishiga garantiya. Onlayn savdo qilinmaydi deyapmiz-ku. Qo'ramizdan olishadi. Qo'radan O'zimizni olingan. qo'ramizdan O'zlari olishadi. Garantiyalarni garantiya beriladi inshaalloh. O'zlaring kelib ko'rib ketasizlar, hurmatli obunachilar, u aloqaga chiqib, manzilda lokatsiyalarni tashlab berishadi. Manzil lokatsiyalar, ha, Hamma nomerda 24 soat ishlaydi. Ishlaydi. Qo'ramiz ham 24 soat ishlaydi. 24 ga Kechasi 7. kunduzi kelib, qo'ydan tanlab-tanlab olishaveradi. Inshaalloh. Sharoitlar zo'r. Hamma yo'q bor. Kechasi kunduzi ishlaydi. Faqat. 24 ga 7 hurmatli obunachilar. Endi bayda Hozir qo'yimiz soni ko'p. Ma'lumotini berib o'tib ketaveramiz. Bo'ldi. Bayda soni 13 ta. 13 ta. Yeb ichish sog'lig'iga javob. Narxi 4 million 200 ming so'mdan donaga ham optimga ham ketaveradi. 4 million Omon 200 ming aka so'mdan. boshqa yerdan narxlarga ham solishtirib keyin olishaveradi. Voy, Bu mashalloh. tomonida sariq sovliqlar bor. Ularni ham ma'lumotini bir boshdan beramiz. Ichkarida ham bor, xudo xolasa, ularning ma'lumotini ham beramiz. Inshaalloh hurmatli obunachilar, bozorda ham bugun ko'rgan bo'lsalaring unaqa narxda yo'q. Hurmatli obunachilar, agar bozorda ham narx navosiga solishtirib ko'rgan bo'lsalaring, bugungi videomizda qo'ydik bunaqa narxlarda, bunaqa haligi qo'ylarda. Ya'ni bunaqa narxda yo'q, hurmatli obunachilar, kanalimizga o'tib ko'rsalaring, Shohdan bozoridagi narxlarni solishtirib ko'rasiz. Biz keyingi partiyamizga o'tamiz inshaalloh. Qani qo'llab-quvvatlab oxirigacha ko'rib turinglar. Bu haligi qo'ylarni remont qiladigan yerimiz, haligi odamlar tilida haligi deydi-yu, nima deydi? Salon. Salon. Salonimiz. Salon. Bayda 5 ta. Sartaroshxona 2 ta deydi. sariq, 3 ta qorasidan. Yo'q orasidan. Ha, keyin sariq kattalariga o'tamiz. Mana shu 5 ta ham bor, narxi yo'lida. Narxi yo'lida bo'ladi ham. 4 tish qo'ylar hammasi. 4 tish. 4 tish qo'ylar. Yeb ichish sog'lig'i zo'r, aybi nuqsoni yo'q. Bitta videoga ko'rsatasiz, keyin narxini aytaman. Bo'ldi, hurmatli obunachilar, mana. Chiroyli o'ta. Sifat. Qaranglar. Mana shu yerdan o'tasiz sekin. Mana uni qarang. 3 ta qora, 2 ta sariq, hurmatli obunachilar. Yetuk yetuk bo'g'oz sog'lig'i. Dumbalari ham tik dumba. Darbozlari ham o'ta chiroyli. Mana uni qaranglar. O'ta zo'r hurmatli obunachilar. Bemalol ko'rib mana ko'rish. O'ta chiroyli ko'rishlar Kelib mumkin. ko'rib, qo'ydi yoqtirilsa keyin pul sanashadi, keyin dastlabkasini qilib beraveramiz. Dastlabki qilib beriladi. Xuddi shunday. Bayda soni 5 ta, yoshi. Bittadan tuqqan, ikkinchisiga bo'g'oz sovliqlar, yeb ichi sog'lig'i zo'r, garantiyali. 5 tasini xohlasa donaga, xohlasa оптом ga olishadi, 4 million so'mdan ketaveradi. 4 million so'mdan O'zbekiston ketaveradi. bo'ylab доставка si bilan qilib beramiz. Hurmatli obunachilar, biz keyingi partiyaga o'tamiz. Ag'ida yiriklari. Ag'il tomonda yirik bo'g'oz sovliqlar bor. Qancha bo'ladi? Yelinini ham 24 bo'ladi. 24 bo'ladi. Endi gapirim. Endi оптом ga ham hozir kallam qizib ketdi. 21. Yo, 24, Yo, 21. 23. 21. 23 ga oldingizmi? Ya 23 ga endi qimmat ekan. 200 ming, 200 ming, 300 ming emas. 23 millionga qo'y sotildi. To'rtta zo'rg'a tanlab. Rozimisiz? 21 ya. Kamiga bermayman aka, qarang. Ha, berasiz. Qarang, mana shu yerda shuncha gaplashib, любой aytgan qo'yingizni qo'l yo'lingizda yuraman deyapti, Ha, to'g'rimi? yuringlar. Nimaga anaqa xarajat qilib kelgansiz? Ya, Men onlayn endi sotma. Yo'q, 5-10 so'm xarajat desa u to'g'ri kelmaydi. 23 ga qo'y sotildi, rozi bo'lib siz ham oldingiz. Boshqa gap sig'maydi. Rozimisiz? O'tasiz. Tog'a, Rozon aka, rozon. Rozi. Yaxshi narx oldi. Yaxshi narx oldi aka lekin. Ha, kommentariyada ham sotuvchi kim, oluvchi kim deydi. Fikr bildirishadi, voy aka. Bizni tushunma. Rozi bo'lib bor, sotmaysizlar sizlar, shu. Qo'rqasizlarmi? Nima? Ha, qo'rqmasa qiz Bosim vazini. Yo'q, men odamdan deganim uydan. Kamandirdan nima? Bilmaganman-da, lekin eshitganman. Ha, uylansangiz keyin. Qo'rqdim hozirda undan. Bo'ldi. 23 Mana ga sotildi. 21 yarim. 23 ga sotildi. 100 rozi so'm, bo'ldim. 200 so'm qilganim yo'q-da. Men 100 so'm, 200 so'm qilyapman aka. Ya 500 ming tushib beraman dedimmi? Ma'qul tushib berdi endi siz ham aka rozi bo'lib Rozi bo'lib. Rozi bo'lib oling aka endi. Qarang. Gap sig'maydi. Rozi bo'lib ha. Sig'adi, sig'adi. 23 ga taqalgani masalan 1 million tashlab beryapman, hali 50 ming o'tib beraman. Bo'pti. 59 undaqa undaqa. O'zingiz оптом iga gapirdingiz, оптом iga 1 million. Mardol tushib berdilar, siz ham bossangiz. To'rtta qo'ydi beryapman-da. Hammasini olaman dedi, tushib beraman. Tushib bersam bir 100 mingdan tushib beraman. 20 ta bo'lganda olardi haligini. Bu tortishmasdi. Aka 20 dan olsangiz men ham oyoqtirab sotaman. Lekin 2 ta 3 ta qo'ygan undaqini sotmayman. Keyin 20. Yo'q, rozi bo'lib ham 23 millionga sotildi. Yo'q, aka, oyoqtiraman. Rozi bo'lib ham, barbar aka. Yo, 21 yarim. Ha, qo'shing aka yana Oyoqtirab siz. olmang aka. Normal Undaqini tushib berdilar olmang. sizga ham Aka, lekin. Barbar aka deyman, hech kim meni so'ymaydi ham, urmaydi ham. Rozi bo'lib ham, mardcha gapirib, barbar aka. Bitta so'ra bersangiz oldim. Aka. 22 bo'lsa. To'g'ri hashi. Aka, Olsa bersangiz oldim. Bering hashinga. Barbar aka sotildi. Aka, qalay? Akamga ham 6 million 800 ming so'mdan tanlab olishga berdi. Tanlab olishga 6 million 5 ta 6 800 ming tanlab so'm. oladilar. Hozirgina nechi pul oldi bahasi? Hozirgi 5 million 500 dan. 5 million 500 ming so'mdan. Chekkadan, sariq Chekkadagi. Uni ham Ko'rsatib bitta, uni ham ko'rsatib o'tamiz, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa 4 million 200 mingga da bo'g'oz sovliqlar bor. 4 million 200 ming so'mda bo'g'oz sovliqlarimiz bor, hurmatli obunachilar. Bu qo'ralar bo'shabdi, yangi keladi. Buni joyi сразу to'ldiriladi, hurmatli obunachilar. 5 million 500 ming so'mdan mana shu qo'radagidan chiroyli, eng sifati o'zlariga yoqqandan tanlab oladigan bo'ldilar. Hurmatli obunachilar. 5 million 500 ming so'mdan bo'ldi. Obunachilar. Bobur akam оптом chi arzonchi qishlog'idagi arzonchi оптом chi Bobur akamizni oldiga keldik. Inshaalloh bugun haqiqiy sifat o'ta zo'r videolarimiz bo'ladi. Tomonda полный sariq, yirik sovliqlar, yoz sovliqlar hammasi. Sotilgan joyidan. Xudo xohlasa ma'lumotlarni beramiz. Farqli shular bunday ushlab ko'rsatdi. Mana sovliqlarni. Bitta-bitta, ha. Chiroyli. Mana qaranglar. Mana. Yirik-yiriklari. Hammasi ot. Ot. Bo'ylarni qayoqqa beramiz? Bo'ylar 85-90 olishaveradi. 85 90 Tiyanshan. haqiqiy gigant. Kallani ko'rsatib qo'ychi. Voh. Tiyanshan zo'ri. Tiyanshan. Voy, o'ta chiroyli. Xudo Mana xohlasa qarang. hammasi yetib-yetib Mana. sovliqlar, yirik narsalar. Yoshlari qanaqa yoshlari? Hammasi qo'zi, 2 tish, 4 tish, aksariyati 6 tish. Aksariyati 6 tish. Bag'ni ham bor. Bu tomonga, mana Bular bu tomonga. hammasi narxi bitta. Ikki qo'ra ham. Ikki qo'ra ham bitta narxi. Bo'ylarni qara. Voy, mashalloh. Mana Ash qo'ygan qarang. bitta ushlab ko'rsatib qo'y. O'ta chiroyli. Bag'ida. Ana. Mana qarang. Yo, uni to'g'ri. Ag'ida. Voy, mashalloh. Ashni ham bitta ko'rsatib qo'y, qo'ydi. Qarang. Qo'ydi. Mana. To'shini ham ko'rsatib qo'y. To'shlari ham. Go'shtlari ham Hamma chiroyli, sariq zo'r. Arashanni yaxshilardan, xudo. Arashan. Endi Arashan bo'lib yana haligi o сортовой emas. Сортовой o bir pachka, bir yarim pachka bo'ladi. Bu birinchi sort, ikkinchi sort deydi-yu, xuddi shunaqa. Ikkinchi sort, uchinchi sort narsalar. Xudo xolasa hammasi yosh, chiroyli narsalar. Mana qarang. Yeb ichishi, sog'lig'i, aybi nuqsoni yo'q. Mana nuqsonlar. Bular ham 85-90 bular ham, ha? Hammasi 85-90 santimetrga olishaveradi. 90. Hammasi 85-90. Tanlab hurmatli tanlab obunachilar. keyin yaqqanini olishadi. Yoqqanini olishadi. Yana aytib o'tamiz, onlayn savdo yo'q. Onlayn O'zlaring savdolar kelib, ko'rib ketasizlar, Ko'z hurmatli bilan obunachilar. ko'rasiz, yoqadi. Xuddi akamizdek, mana aka tanlab olyapsizmi? Hozir ikki qo'radan tanlab olyapsiz. Ajrat, bunini ong, uni ong deganim yo'q, to'g'rimi? Zo'rini olyapsizmi? O'zim tanlab olaman. Qaydan keldingiz? Andijon paxta. Andijon Paxtavoddan kelishdi. Hozir 6 ta sotdik. Yeb ichishi sog'lig'i javob berdi. Qanchadan barakasi bo'ldi? Xonisollar. 6 million 800. 6 million 800 dan barakasi bo'ldi. Ommaga ham shu gap. Kelib tanlab olishadi. Tanlab olishadi. 6 million 800 ming so'mdan. Xuddi shunday 7 Mana, milliondan qo'yamiz dedik. 7 milliondan emas, bo'pti o'sha Mana el qatori. El qatori. Aytishda nech pul aytdingiz endi buni Bobur aka? Qani? Nech pul zagarlaringizda? 8,5 million aytsam ham arziydigan. Arziydigan qo'ylar shunda. Mana. O'zlaringiz hisoblab ko'ringlar endi. Ancha dagarlab ag'am. 6 Normal million yo'q, 800 dan gap tanlab zo'rini olishadi. Zo'rini olsa. Yoqmagani o'zimizga qoladi. Yoqmagani qoladi, hurmatli obunachilar. 40 ta atrofida bor. 40 ta atrofida. 40 ta atrofida bor. 40 ta atrofida, hurmatli obunachilar. Mana qo'ramiz to'lgan. Hozir mana bunday qilib ajratib olishyapti. Nazarat olishyapti, hurmatli obunachilar. Mana bu tomonga o'tkazishganlar. Mana shu to'rttani Shunday tanlashdi. ichkarida ham ha, ko'rsatib bitta video qilib bering. Bo'ldi. Kirib shunday ichidan ham bitta ko'rsatib bering. Endi sal kun kech bo'lib qoldi. Hurmatli obunachilar, mana rostdan kunimiz shom bo'lyapti. Mana obunachilar ko'rishlari mumkin. Kunduzi o'ta chiroyli. Hozir sal kameramiz nimada videoda boshqacha chiqishi mumkin-u. Aniq o'zlaring kelib tanlab oladigan bo'lsalaring, aniq o'zlaring yoqqani bo'ladi-da. Endi videoda ya a'lo ya ba'lo bo'ladi. Mashindan turib, Ya bag'rini a'lo ya ba'lo bo'ladi, hurmatli Uzaradi, obunachilar. a'lo, Mana. Mana uni qarang. O'ta chiroyli qo'ramiz to'lgan. Hurmatli obunachilar, Gap. 6 million 800 ming so'mdan tanlab zo'rini olishadi. Dastlabkasi O'zbekiston bo'ylab bo'ladi. O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab kelishadi, donaga undaqa, optimga bundaqasi bo'lmaydi. Gap 6 million 800 dan ketaveradi. 6 million 800 ming so'mdan. Xuddi shu. O'zbekiston bo'ylab bесплатно, ha? Ha, O'zbekiston bo'ylab bесплатно. O'zbekiston bo'ylab bесплатно. Tekin. Endi biz Endi bu tomonida keyingi partiyamizga o'tamiz. Qo'ralar ham bo'shab qolibdi. To'ladi yaqinda bu qo'ralar. Yana kelsalaring, kelishlaring inshaalloh to'ldirib qo'yamiz inshaalloh kelishlaringga. Inshaalloh deyapman endi. Va'da berganim yo'q, Allohning aytgani bo'ladi. Buni to'rttasini hozir buloqqa berdi. Chortoqdan kelishdi, o'zlari dastlabki qilib ap ketib olishyapti. Uchqo'rg'on. Ko'rg'onda. 5,5 milliondan to'rttasini sotadi. Hozir yana ag'dan yoqtirib qolish kerak mana. Bu tomondan yana tanlashyapti. Qo'yladi, o'zini ko'rsating. Mana 5,5 milliondan bular. 5,5 million so'mdan bular. Xuddi shunday. Hammasi bo'g'ozlar qanaqa ekan aka? O'zingiz og'zingizda aytib bering. Bor gapni O'zingiz gapiring. ko'rdim. Bo'g'ozligini oling. Hammasi yetuk bo'g'oz. Hammasi yetuk bo'g'oz, Hammasi hurmatli yetuk obunachilar. bo'g'oz. Bu yerda ham bir 10 ta qoldi. 10 ta qoldi bu yerda ham. 5,5 million so'mdan savdo bo'ldi 5,5 million hozir. so'mdan ketaveradi bular endi. Bular ham 5,5 million so'mdan ketaveradi. Bu ana shu to'rttasini hozir ajratib olishdi. Hurmatli obunachilar, mana Faqat tanlab sizlarga olishga. tanlab Buni olishga. tanlang, buni tanlang yo'q. O'zlari xolis tanlab olishdi. Unaqa aytilgan yo'q sizga mana uni ko'ring siz deyilgan yo'q. O'zlari mana uni o'sha, mana uni o'sha deyishdi. Ajratib berildi hurmatli obunachilar. Mana o'zlari shularni yoqtirib tanlab olishdi. Sizlar ham bemalol kelib, yoqtirib, ko'rib, tanlab Bemalol olishlarini kelib, ko'rib, tanlab olishaveradi. Qo'ramiz 24 soat ishlaydi. Endi ona bolalari bor edi, hozir videoga ulgurolmaymiz mana kech tushib. Kech tushib oldi. Qo'ylarni ham ovqatini berish kerak, Mariya. Inshaalloh. Bugungi ma'lumot shu, xudo xolasa like bosib, kommentni bomba qilib tursa, bundan keyin ham videolar chiqarib turishga Yo'q. xudo xolasa harakat qilamiz. Inshaalloh. Videoni oxirigacha ko'rgan hammaga rahmat. Qo'llab-quvvatlayotganlardan Alloh rozi bo'lsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Alloh rozi bo'lsin. Hurmatli obunachilar, videomizda kamchilik bo'ladigan bo'lsa, endi kechirib qo'yasizlar. Alloh rozi bo'lsin.